Amir avtosavdoda sizlar uchun arzon narxda yaxshi Malibu 1 mashinasiga bo'ldi akalar. Ko'rishinglar mumkin. Mashinamiz yili 2012-yil 183 ming kilometr masofani bosib o'tgan 3-paysa avtomatik korobkasi bo'ladi akalar. Mashina holati zo'r holat turibdi. To'rtta yangi yumshoq baloqli qo'yilgan, balon holatlari zo'r holatda. Tayinlovka ruxsatnomasi yo'q ekan akalar. Salonlarni ham ko'rishinglar mumkin. Salonlari ham zo'r holat turibdi. Qimmat Next'ga Evocordan ko'rilib solingan 183 ming probeg test monitorlar qo'yilgan akalar. Mashina holati ideal holatda. Zo'r haydalgan ekan mashina. Ko'rishinglar mumkin. Orqa tomonlarni ko'rsataman. Pakleniya propan gaz baloqli ustunovka qilingan, bagajlari ham akkuratni bo'lib turibdi, ko'rishingiz mumkin. Ham tomonlardan ko'rsataman. Kuzovlarda qirilgan, chizilgan joylarni ko'rmaydi. Kraska holati shu bitta eshik qirilishda kraskasi bor ekan, yuzdagi strashni udallar yo'q deyshapti. Qolgan joy top-toza ekan, o'zingiz uchun tekshirib, prerka qildirib olasizlar. Bu mashinamizni akamiz bilan to'g'rishib olishib bo'ladigan narxda deyaptilar. $10,800 shur qo'ydi. $10,800 ga 2012-yil 183 ming probeg yurgan Malibu 1 mashinasi. 5,000-6,000 pul borga kelishadigan joyi ham bor ekan akalar.